بارك الله بارك الله. بدي اشوف اخوي. بارك الله فيك يلا. اولم اشلاري ما بقول لك. وزغار شو بدا؟ فرق بين لك يا. هذا كيف؟ براي دا عشتي يا. Şünçeligen buladı mı? Oldu mu lan? Tanır mı değil? Bana şunlar sıfam verdi neydi dedi. Ben onu tanımazdım. Falancı beni tanıydı. İki yıldan beri bir geçtiğimiz. Bağırıp soruşuz mümkün dese. Şunum ben de. Buna arzu onun altında sizge hiç kim tavar ütkü vermiydi dese ben. Soddalı hıfım. O aitken odamını ben tanırdım. Gəbir özüge toq, obroli odam. Şunaq odamını tanıyırsınız mı? Şunaq odamla birge işləyirsiniz mi? Deyib soruşanı doğrusu ozgina imandım. Bunaqa surbetlər kimin nomini satıb işləşi biladı. Yaxşılab sürüşdürməbsən deyə. Dada, hazır dokonu satmayayım. Agar hozir do'kon sotadigan bo'lsam, ertaga tirikchilikka qiynalib qolamiz. Shuning uchun mashinamni sotaman. Keyin. Keyin nima? Keyin bilmadim dada. O'sha 80 ming dollarni foizga olganman. Agar buni vaqtida qaytarmasam, juda katta pulga tushaman. Sen hali mashinani ham sotmaydi. Yaqinlaringdan qarz so'rab tur. Kamroq bo'lsa ham yig'ib turaylik. Keyin Xudoim o'zi yo'l ko'rsatar. Men ham bitta odamdan yordam so'rayman. Zorov ham yordam bersa. Dadasi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Iltimos, qattus qilmang. Kasal bo'lib qolasiz. Yo'lda yurasiz. Menga farzandlaringizga, ayniqsa juda judayam keraksiz. O'zingiz ehtiyot qiling. Men ham bugun qarindoshlarimdan so'rab qolaman. Zora. Zaynab. Shunisiga ham rahmat. Qarindoshlaringni telefon qilib bezovta qilma. Dedem, işler mi biliyorum? Hayır. İlahi amin. İşlerini, amediğini versin. Her daim işlerini on giden kesin. Allah'a yüber. Yaş oturayım dedem. İhsan abi var ki. Nodir, nodir. Paskash. Jin ursin. Qo'limga tushasan-ku. Seni sog' qo'ymayman. Abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin.
Anora? Anora? Keling, aka, assalomu alaykum. Uyda ekansan-a? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat Xudoga. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Qalay, kuyov yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Qani, keling. Yo'q, rahmat, rahmat. Men bir ro'ga kelganman. Tinchlikmi? Ha. Senga bir iltimos bilan kelgan edim. Voy, iltimos demang, aka. Uyat bo'ladi-ya. Axir meni o'zingiz ko'tarib, katta qilgansiz. Sizdan qancha foydalanganman? Qo'limdan kelsa bajonidil, aka. Rahmat singlim, rahmat. Tinchlikmi, aka? Kayfiyatingiz yo'q. A, yuring, uyga kiraylik. Uyda bir pella choy ustida gaplashamiz, yuring. Kelasi safar. Bilasan, jiyaning bozordan joy olgandan xabaring bor. Ha, xabarim bor. Yangi savdogarlik uchun bilib-bilmay bittasiga pul berib ham pulidan, ham moldan ajralib o'tiribdi. Ha. A, o'sha odamni topish kerakmi? Yo'q, aka. Bu meni qo'limdan kelmaydi. Uni ichki ishlarga berish kerak. Ichki ishlarga berilgan. Hozirgacha mana bir oydan beri topilmaydi. Qorasini ko'rsatmaydi. Firibgarlarga uchrabdi-da, aka. Shunaqa paytlarda yo mendan, yo pochchasidan maslahat so'ramaydimi, a? Xomli qildi endi, nima deysan endi? Xullas, do'koniga mol olish uchun birovdan 80 ming dollar foizga qarz olgan. Voy, u. Hozir shuni muddati tugagan. Endi qaytarish kerak. Shunga yana 3 kun muhlat berishdi. Lekin menda muncha pul yo'q. Singlim, sen bozor odamisan. Katta tijoratlaring bor. Bir yordam berorsang-chi. Senikiga ne umidlar bilan kelgan edim. To'g'ri. Pul yo'q emas. Lekin erim uni ehtiyot qismlar olish uchun berib qo'ygan. Keyin mashina bozoridan tashqarida bir-ikkita do'kon sotib olgandik. Juda ham xijolatga qo'ydingiz-da, aka. Lekin pul masalasida yordam bera olmaymiz. Anora. Iltimos, bir qo'llab o'rgan. Qo'lingdan kelgancha yordam bergin. Balki bir tanishlaringdan so'rab tursa bo'lar. Yaxshiligingni hech ham unutmayman. Bilasan, meni bittagina o'g'lim bor. Qizlarimdan qutilganman. Endi bilasan, ulardan foyda yo'q. Aka, bilasiz-ku, men qarz olishni yomon ko'raman. Agar o'zimda bo'lganda albatta berardim. Ming afsuski qo'limda pul yo'qdi, aka. Sen ham yordam qila olmasang, unda bitta yo'l qoladi. Qanaqa yo'l, aka? Hovlimizni sotaman. Jiyaningni bu ahvolda yurishini xohlamayman. Avvalroq oldini olmasak, keyinchalik katta pul to'lashga to'g'ri keladi. Shunda nafaqat uy, balki boshqa mulklarimizdan ham ajralib qolishimiz mumkin. Mayli. Juda ham xijolatga qo'ydingiz-da, aka. Uyga kirsangiz bo'lardi-da. Mayli. Men bora qolay. Omirni so'rab qo'y. Salomat bo'ling. Mayli, yaxshi qoling.
Ablah Nodir. Qo'limga tushsang, sog' qo'ymayman. Alo. Avr to yaxshimisan? Shodiyor. Yaxshimisan? Shodiyor, menga pul kerak. Firibgarga tushib qoldim. Bir oydan beri na pulimdan, na molimdan, na o'sha firibgardan darak bor. Qochib yuribdi, topa olmayapman. Qancha kerak, Ismoil? 80 ming dollar. Nima? Hazillashyapsanmi? Menda buncha pul qayerdan bo'lsin? Katta tijorat qilasan. A senda bo'lmay kimda bo'ladi pul? Ismoil, sal kichikroq biznesdan boshlashing kerak edi. Eshitdim, bozordan do'kon sotib olsan. Avval biz bilan maslahatlashmaysanmi? Hozir savdoda ishlash qiyin. Buning uchun pishiroq bo'lishing kerak edi. To'xta. Maslahatlashmaysanmi deysanmi? Shu gapni sen aytyapsanmi? Necha marotaba telefon qildim, necha marotaba oldinga bordim. Dumingni ushlatmading-ku? Tushunarli. Yordam bergin kelmayapti. Shuni dangalni aytib qo'ya qol. Bo'pti, omadingni bersin. Menga o'daq aylayapsanmi? Men senga o'daq aylamayapman. Bor gapni aytayapman. Otim harom bo'lgandan keyin maslahatgo'ylarim ko'payib ketdi. Bo'pti, sobol, omadingni bersin. Kuni kecha choyxonada 4 ta oxirgi rusumdagi mashinani sotib olishga qurbim yetadi deb maqtanib turganding-ku. Qurumsoq. Dadasi, ha o'sha hovlini sotib olishga nima qarshilik qilyapsiz? Axir pulimiz bo'lsa. O'ylab gapiryapsanmi? Biz sotib olayotganimizni bilsalar, xafa bo'ladi-ku. Akam hozir xafa bo'lishni emas, o'g'lini qarzini to'lashni o'ylayapti. Ha biz ham qarz oldik deymiz axir. Xo'p. Qanchaga sotib olmoqchisan? Shu 80 ming atrofida olamiz-da. 80 ming? Ha? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Sen o'sha markazdagi hovlini 80 mingga sotib olmoqchimisan? Agar bilsang, u hovlini narxi kamida 150 ming. Namuncha g'alchasiz? Biz bu uyni 100 mingga kelishamizdi. Hozir 80 mingini beramiz. Qolganini sekin-sekin bo'lib beraveramiz. Ungacha akang, jiyaning qayerga boradi? Bu yog'ini ham o'ylayapsanmi? Buncha ezmalanasiz. Ha, ijaraga chiqishadi. Ko'chada qolib ketishmas? Senga qoyil qolmadim. Pulga mukkangdan ketibsan. Bir ikki so'm pul topib, bosar tusaringni bilmay qopsan. Menga qolsa, undan ko'ra o'sha 80 mingni qarzga bergin. Men akamga pulimiz yo'q, ehtiyot qismlarga pulni tikib qo'yganmiz, deb aytib bo'ldim. Uning ustiga ikkita do'kon oldik dedim. Nima endi meni yolg'onchiga chiqarmoqchimisiz? Tavba. Qarz berimish. Ismoil o'zi katta pulga tushib turgan bo'lsa, men pulimni qayerdan topib beradi? Siz hozir akam bilan Ismoilni emas, osmondan kelib turgan merosni o'yling. Shartta ovolib egalik qilib olmaysizmi? Siz olmasangiz hozir boshqa odamga sud ekinga tushadi. Ertaga akamga shu pulni olib boraman. Agar aralashgingiz kelmasa, bir chetda tomosha qilib turing. Men o'zim bu ishni bitiraman. Hey xotin, ertaga afsuslanib qolmasang bo'ldi. Xavotir olmang. Ko'ningizni to'q qiling. Katta bozori odamiman. Kim bilan qanday gaplashishni juda yaxshi bilaman. Ha.
Seni mana shu qaysarliging meni ham hiqildog'imga kelgan. Ishqilib mana shu feeling bilan pant yeb qolmasang bo'ldi. O'g'lim, ishlaring nima bo'lyapti? Boshingga tashv tushganda do'stlaring qanaqaligini bilasan deganga bekor emas ekan dedi. Kechagina choyxonada pulni ustida yotaman degan do'stlaring boshingga tushganda hammasi o'zini bechora qilib ko'rsatolar ekan. Mayli, bu kunlar ham o'tib ketar. O'g'lim, men yo'lini topdim. Ko'p siqilma. Qayoqda dedi? Uyini sotamiz. Bu nima deganingiz dedi? Bilaman, meni o'ylayapsiz. Lekin bu hovli siz uchun juda ham qadrli-ku. Bu uyni sotmaymiz dedi. Men o'zim amallab bir yo'lni topaman. Ismoil. Bu kichkina pul emas. O'zing aytib turibsan. Ishonganlaring ham top berish olmadi. Hatto ammang ham. Ammamdan pul so'radim dedi. Ha. Tushunarli. Dedi. Bu uy sotiladigan bo'lsa, o'zimiz qayerda yashaymiz? Shu tarafini o'yladingizmi? Undan ko'ra mashinamni, do'konimni sotaman. Boshqa ish boshlayman. Shu ro'zg'orga do'kon yurib tursin degandim. Yo'q. Oilamiz ko'chada qolgandan ko'ra do'konni sotib qarzlarimni qutulaman. Dada, men topaman. Faqat ozgina vaqt kerak. Hech kim ko'chada qolmaydi. Ijarada turamiz. Bu tomondan xavotir olmagin. Avval sen ishing to'g'rilik. Va xolisa hammasi izga tushib ketadi. Dada, meni kechiring. Bunaqa bo'lishini bilmagandim. Oldim. Savdoni qoidasi shunaqa. Birda yutqizasan, birda yutasan. Hammasi izga tushib ketadi. Xudo xolisa. Rahmat. Bor edi. Miriam ajon. Dada jon ajon kelibdilar. Iya, iya. Assalomu alaykum. Kelan ora? Aka, yaxshimisiz? Siz yigitsiz, qo'zg'aldingiz, o'tiring, o'tiring. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizlaring yaxshimi? Qani ilohim. Tinchlik, tana sog'lik, xotirjamlikni bersin Alloh. Yaxshi yuribsizmi? Yaxshi kelding, tinchlikmi? Rahmat aka. O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Tuzaymisiz? Ha, Ismoil, yaxshimisan? Rahmat Alloh. Sog'laring yaxshimi? Rahmat. Yaxshimi, jiyanlar yaxshimi? Allohga shukr, hammaligi yaxshi. Siz yaxshimisiz? Rahmat, tuzaymisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Siz o'zingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Oling choydan. Mayli. Ismoiljon, juda yomon ish bo'pti-da. Kecha akam kelganlarda aytganlarda yirtilib kecha mijja qoqmadim aka. Rossa achindim. Mayli, qo'yaver. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasan. Bamni ko'rmaysizmi? Kutilmaganda shunaqa bo'lib qoldi. Ko'zingga qarab, aqlingni peshlab ish qilishing kerak edi-da, jiyan. Hozir hammaga ham ishonib bo'lmaydi. Sen savdo yo'lidasan. Pishiq puxta bo'lmasang iloji yo'q. Aks holda cho'l tushirib ketishadi. Uchirlar bo'shanglarni poylab yurishadi. Zaynab, bolalar kiyintir, bog'chaga, maktabga tashlab o'taman. Voy, sizlarni ham yo'ldan qoldirdim shekilli. Ishga ketayotganmi deylar? Hech qisi yo'q. Xijolat bo'lmang, seni. Aka,
سلانو اویلب کچهسی بلن تانگی چه قزمگی اویقی که مده کین ارتلا بولشی بلن پلو آلدم یکورم سلانو که گیل اردم برکت آب سینگل جانم سینی مهربانچیلیگینی بلردم اسمایلی بیت تشویشتن قوتلتردی ها اکه حالیگه وی بیگانه قمی اینده دوگانم نن خرز آگندم اکه شو ویز بیگانه با مسنده اوزمزده خواسن دیدم ده اکه سن اوینی ساتو والیش که پل تاپ گلدیم Uyini begene kılmaylik de kendim de eke. Ciyenlerimi kendi kanı tökülgen cay. Biz olsak kineymeyem ruhları şat buladı de. Tugonemden karz alıp geliverdim de eke. Dede, bir bollar mehtepe teşekkür, bir bozar ortam. Ne ismi? Yaşı var mı? Ne ismi? Bizi öyle şunca hareket kusen. Rahmet. Oradan şünçü yılları ötseyem seni hayalimden uçuralmıyım. Harilaksa yanımda yürgen deyip olasam. Bana hazır onamda oturum ben. Lekin dem otmayı eşikten kırıp huddu halimden haber algen dek menge termuleyip durasam. Seni o'rning juda bilinadi. Onasi bizni kechir. O'g'lingni ishini yuritish uchun uyimizni sotishga majbur bo'ldim. Nima qilay? Qizlarimizda buncha pul yo'q. Qarindoshlarimizdan bittasidan iltimos qilgandim. U ham bo'lsa oğlum bu indeki kazlardan kurtulsa bu oldu. Bu daim medet verip hali işleri rövaçlanıp gitedim. Hali hemmesi yakşı böyle. Sen oğlumuzu hayatta hiç kokulmasını her daim hissetendin. Oğlumuzu minge inşallah. Ta ki tanemde canım varken onu suya veremem. İsmail, kaçan ki gelip ise benim malal eşiğimiz her daim açık. Bir malol kelishingiz mumkin. Dada, yürü git. Mana ko'rdingiz, ish xamirdan qil sug'urgandek osongina bitdi. To'g'ri. Senin makring 40 tuyaga yük. Voy. Ha nima yomon ish qildimmi? Ha akamni hojatlarini chiqardim. Sen odamlarning hojatini chiqarishga juda ustas farangsan.
gaplashmaysizmi? Yigitlar mol olib kelayotgan bo'lishi mumkin. Yo'q, ular emas. Begona raqam ekan. Ha. Adashib tushdi shekilli. Nima qildik? Ha, bu muvaffaqiyatni yuvamizmi? Yuvamizmi? Ha-da. Nimani yuvmoqchisan? Akayni butun oilasi bilan ko'chada qolganimi? Faqat ko'chada, ko'chada deydi. Ha, ijarada turishadi, shunda uyiga ega bo'ldik. Xursand ham bo'lishi bilmaysiz. Tinchlikmi? Birdan yo'qlab qopsan? Ammam siz axir. Yo'qlamay bo'ladimi amma sizni? Akam yaxshimilar? Ijara uylarda ko'nikib qoldinglarmi? Uzr. Sizlardan xabar ololmay qoldim. Ammo men endi bitta joyda o'tira olmaydim. O'zing bilasan, ishlarim juda ham ko'p. Ammo sizlardan ginamiz yo'q. Dadam ba'zida sizni so'rab qoladi. Ammam salom aytdi deb aytib qo'yaman dadamga, ammo. Juda ham aqllisan-da, jiyan. Ha, shunaqa deb turaver. O'zim bir vaqt topib o'tarman. O'zingning ishlaring yaxshimi? Ha, hozircha yaxshimi? Ismoil, nega qo'ng'iroq qilayotganingni bilaman. To'g'ri, oramizda 20 ming pul qolib ketgan. Hozir qo'limda ortiqcha pul yo'q. Shunga bera olmayapman. Aksiga olib, ishlarimiz yurishmay qoldi. Muammo ustiga muammo paydo bo'lyapti. Azgina sabr qilib turgin. Ammo ochiqini aytsam, sizda bir iltimosim bor. Ha, pulim yo'q deb turibman-ku, jiyan. Ammo menga pul kerak emas. Boshqa iltimos bilan sizga telefon qilyapman. Xo'sh, gapirchi. Ammo mana shu qadrdon uyimizni o'zimizga qaytarib soting. Ismoil, o'ylab gapiryapsanmi? Uy sotilmaydi. Men bu uyga ijarachilarni qo'yganman. Ammo shuning, axir dadam o'z mehnat peshona terlari bilan mana shu uyni qurganlar. Agar mana shu uyni yana qaytarib o'zimizga sotsangiz, bundan dadam faqat xursand bo'lardilar, ammo. Menga qaragin. Biz o'sha paytlarda uyni 100 ming pulga kelishib sotib olganmiz. Bundan xabaring bor-ku? Hozir bu uylarni narxi ancha ko'tarilgan. Buni o'zing ham bilsang kerak. Ammo, axir jon jigarlarimiz-ku. O'sha paytda men ahmoqlik qilib qo'ymaganimda bu uy sotilmagan bo'lardi. Ismoil, jiyan, bu uyni sotish niyatim yo'q. Agar sotgan taqdirda ham 200 mingdan kamiga bermayman. Shuni bilib qo'y. Senda esa bu pulni o'zi yo'q. Bir vaqtlar ahmoqlik qilgan bo'lsang, men aybim yo'q. Sen yaxshisi hovlini qaytarishni emas, ishini, oilangni qaytarishni o'yla. Savdo hammani ham qo'lidan kelavermaydi. Mana, seni qo'lingdan kelmas ekan, tushib o'tiribsan. O'zingga kuching yetadigan bir ish top. Bo'pti Ismoil, meni ishlarim ko'p. Akamga salom ayt. Bo'pti. Pul uchun vijdoningizni ham sotibsiz, ammo.
Men hech qachon taslim bo'lmayman. Hali ko'rasiz. Aynan shu soha meni soham ekanligini sizga isbotlayman. Seriallarni ko'rib charchamaysan, onasi. Ha, o'zi kechqurun bitta shu serialni ko'raman. Voy. Ovqat bermaysanmi? Qornim och. Voy, birpas sabr qiling, azgina qoldi. Hozir tugasin. Shunaqa degan. Bu jiyaning Ismoilni eshitdingmi? Anima, 20 ming pul qoldirib beramiz. Bir yil ichida qaytaramiz deganman. Hali muddat tugagani yo'q. Mab serialni ko'rsangiz-chi, rizq qizil joyiga keldi. Men senga berishing kerak bo'lgan pulni aytayotganim yo'q. Ha, unda nimani aytyapsiz? Do'konlaridan tashqari deraza eshik yasaydigan sex ham ochibdi. Yo'g'i? Qayerdan oldi shuncha pulni? Qayerdan olardi? Ishlab topayotgan pullariga ochganda. Ha, puli ko'paygan bo'lsa, avval uy olmaydimi? Kattagina hovli ham oldi. Uni qaytadan ko'tarayapti ham ekan. Sen bo'lsang, jiyaning tugul akangdan ham xabar olmay qo'yding. Ular ko'chib ketishayotganda, xohlagan paytlaring kelaveringlar degan eding. O'zlari kelishmasa, men ularni qo'llaridan tortib kelmayman-ku. Sen katta pulga ijarachi qo'yishni xohlading. Akang ijarachilarni oldiga bu meni hovlim edi deb kelmaydi-ku axir. Nima, jahlimni chiqarib janjal ko'tarmoqchimisiz? Bunaqa gaplarni nimaga menga aytyapsiz? O'zi oxirgi paytlarda o'zingiz ham rasa o'zgarib qolyapsiz. Sezmayapti deb o'ylamang, hammasini sezib turibman. O'zgarishimni istamasang, tezroq bo'l, qornim och meni. Hozir birpas sabr qiling, 20 daqiqa qoldi. Hozir tugaydi serial. Mayli. Men kutaman. Mayli och. Ochimdan o'lib qolmasman. Erimi oyoq olishlari o'zgargan. Shuning uchun menga ham befarq. Ket desam indamasdan chiqib ketaveradi-ya. Kunduzlari do'konga ham bormay qo'ydilar. Savdo-sotiq bilan ishlari ham yo'q. Hisob raqamimizdan ham ancha muncha pullarni yechib olyaptilar. Hammasini sezib yuribman. Oxirgi paytlarda kimgadir ilakishib qolganlar. Buni juda yaxshi sezib turibman. Lekin buni avval isbotlashim kerak.
Zaynab! Kim bor? Zaynab! Aleyküm assalam. Rahmat, dadam qani? Ha, tinchlik. Xush xabarim bor. Dada? Dada. Uydamisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni tabriklashingiz mumkin. Yo'q, nimalar deyapman? Sizni tabriklasam bo'ladi, dada? Ya, tinchlikmi? Tinchlikmi? Tinchlik. Mana bu yerga o'tirib olaylik. Qani? Kim o'tirsin? Nima gapdi? Mana gapirchi. Dada, sizni duoyi maslahatlaringiz bilan boshlagan ishim o'ngidan keldi. Juda ham ko'p eshik romlarni menga ishonib topshirdi. Zo'r bo'pti-ku. Tabriklayman. Endi bu yog'iga sexingni kengaytirib, xudo xolisi. Ishchilaringni sonini ko'paytirishing kerak endi, o'g'lim. Ha, ertaga shahar hokimiyatiga borib, yangi sex uchun joy so'rashim kerak. Xudo xolisa, joyni kengaytirib olsak, yana oldingidek hamma ishlarim joyiga tushib ketadi, dada. Yaxshi o'g'lim. Biznes rejalaring bilan kirsang, yordam berishlari kerak. Xudo xolisa. Ha, aytgandek, ustalarni shu yaqin o'rtadan topsang bo'ladi. Ishlayman degan yigitlar ko'p. Ha, gapingiz to'g'ri, dada. Oldin ham ish so'rab juda ham ko'p yigitlar kelgandi. Hammasi nomerini olib qo'yganman. Xudo xolisa, hammasi bilan bog'lanib ishga tushamiz, dada. Juda yaxshi. Xudo xolisa. Allohning o'zi madadkor bo'lsin. Rahmat. Aytgandek, yangi uyni qarzlardan qutuldingmi? Bu uyni qarzga olmadim. Pulim yetarli. Lekin bir ishni qilmoqchi edim. Nima qilmoqchi edim? Nima desam akam? Ammamga o'zimizda uyimizni qaytarib o'zimizga sotib olishni to'g'risida qo'ng'iroq qilgan edim. Rozi bo'lmadi. Ha, mayli o'g'lim. Ha, bizga nasib qilmagandir-da. Dada, ertaga ertalab men bilan avtosalonga birga borsangiz. Nega? To'g'risi, o'zi sizga surpriz qilmoqchi edim. Mayli. Sizga bir avtomobil sovg'a qilmoqchiman. Niyat qiluvdim. Xudo xolasa ishlarim yurishib yana joy-joyga tushib ketsa, sizni tug'ilgan kuningizga bir yangi avtomobil sovg'a qilmoqchi edim, dada. O'g'lim. Ha, uyda o'tiraman. Menga mashinani jam zarur joyi yo'q. Sen shuni o'zingni ehtiyojing uchun ishlating. Dada, sizning maslahatlaringiz bilan, ko'rsatgan yo'l-yo'riqlaringiz bilan yana o'z holimga qaytdim. Men ishlarimni joy-joyga qo'yib oldim. Buning uchun hammasi uchun sizga kattagina rahmat, dada. Bor edi, o'g'lim. Borizga shukr, dada. Xudo xolisa, bundan keyin sizning duolaringiz bilan, maslahatlaringiz bilan bundan ham ishlarim yurishib ketadi, xudo xolisa. Rahmat. Borizga shukr, mana sizni yaxshi ko'raman. Tinchlikmi? Opa, ehtiyot qismlari olib kelayotgan mashina qo'lga tushibdi. Nima? Nega qo'lga tushadi? Tovarlar o'g'irlangan mashinaning ehtiyot qismlari bo'lib chiqdi. Bizni sotib qo'yishmasa edi. Qo'lga tushganini sen qayerdan bilding? Ular bilan bir vaqtda o'rtog'im kelayotgan ekan. Posta to'xtatib qolishdi. O'rtog'im o'sha yerda mashinasiga qaragan bo'lib bir pas kuzatibdi. Ehtiyot qismlar o'g'irlangan mashinaga tegishli ekanligi aniqlangach, maxsus guruh chaqirilgan. Yigitlarning qo'llariga kishan solib olib ketishibdi. Men pulni avvaldan berib qo'ygandim-ku. Endi nima bo'ladi? Pulingizga kuyganingiz aniq. Agar yigitlar mollarni sizga o'tkazayotganini sayrab qo'ysa, jinoyatlariga sherik sifatida siz ham jazodan benasib qolmaysiz. Shuning uchun havoga uchgan pullaringizga rozi bo'lavering. Bo'pti. Meni boshqa ishlarim bor. Bo'pti. Men yana telefon qilaman.
Dadasi, muammo chiqib qoldi. Seni muammoing hech qachon tugamagan. Deb uyga borganda gaplashamiz. Nima bo'lyapti o'zi? Avval soliqchilar bilan muammo chiqdi. Keyin buxgalteriya ishlarida xatolik. Do'konimni bittasini sotishga majbur bo'ldim. Bugungisi esa oshib tushdi. Menga o'g'irlangan mol olib kirma degandim-a. Baribir bilganidan qolishmabdi. Uni ustiga erim parvoy parak. Xudoy meni. Qaysi gunohim uchun Alloh meni jazolayapti? Bir paytlar jiyanim kasobga uchradi. Hech qachon o'g'lini olmaydi deb unga yordam berishni istamagan edi. Mana ko'rib qo'y Anora, sen aytgan yigit tushingga kirmagan yutuqlarga erishibdi. Xudoga shukr. Ismoilning sa'y harakatlari bekorga ketmadi. Hozir katta ishlarni boshlab qo'ygan. Ha, o'zingda nima gapdi? Ko'rinmay qolding. Aka, men ishlarim nega hammasi orqaga ketyapti? Soliqchilar hisob-kitobimizda xatolar topishdi. Tovar yetkazayotgan firma noqonuniy ish yuritgan. Bizga o'g'irlangan mashinalarni, ehtiyot qismlarini yetkazib turishar ekan. Biz esa ularni bilmay sotib yurgan ekanmiz. O'tgan safar tovarlarni olib kelishganda hujjatlarni so'raganda topib berisha olmadi. Shundan keyin men bunday noqonuniy hujjatsiz mol olmayman deb jo'natib o'rgandim. Avvalam ancha katta jarima to'lagandim. Kuni kecha qo'lga tushib qolishibdi. Firibgarlar ham chuchurishdi. Katta pulga tushib qoldim, aka. Anora, ko'p siqilma. Xudoing o'zi o'rnini to'lg'izadi. Aka, aslida oldingizga bir masalada kelgandim. Qanaqa masalada? Kuyis. Kuyovga nima bo'ldi? Oxirgi paytlarda juda o'zgarib qoldi. Uyga kech keladigan, ko'p pul sarflaydigan bo'lib qoldilar. Oxirgi paytlarda do'konlar bilan ham umuman ishlari yo'q. Chekka-chek keladi, kimlar bilandir xiringlashib, telefonda gaplashib turadilar. Ha, endi o'rtoqlari bilan gaplashgandir. Kelishib qanaqa ishlarni qilish to'g'risida maslahatlashayotgandir. Kech kelishi endi ko'chadagi o'rtoqlar bilan bu ishlarni oxiriga yetkazib yurgandir. Yo'q aka. Ayollar bilan gaplashadi. Yo'q, unchalik bormas. Faqat shuni isbotlay olmayapman-da aka.
Xohlasang, kuyov bilan o'zim gaplashaman. Yo'q, yo'q, aka. Kerak emas. Mana ora. Yig'lama. Kuyovimiz bunaqa ishlar qilmaydi. Xayolingda shunaqa bo'layotgandir. Hammasini bilib yuribman, aka. Anora, eringdan gumon sirashing yaxshi emas. Hali bir-biringizni tushunib ketasizlar. Xolida aka, adashayotgan bo'lsam. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ko'p siqilmasinglar. Hammasi o'tib ketadi. Qaysi nodir? Haligi men 2 yil oldin aldab ketgan bola bor-ku. Ha. Ana. Qarasi. Alo. Ismoil, meni kechir do'stim. O'sha payt shayton yo'ldan urdi. Ishonchingga kirib, pulingni o'zlashtirib oldim. Shu bilan chet elga chiqib ketgandim. Lekin mandasini aldasam ham tepadagi oldi zotni alday olmasligimni bilmadim. Mana 6 oydan beri to'shakda mixlanib yotibman. O'g'rini qaroqchi urdi. Xorijda o'zim ham firibgarlarga uchradim. Hamma pulimdan, pasportimdan ajraldim. Zah joylarga yotib yurdim. Keyin esa sog'lig'imdan ayrildim. Ismoil, iltimos, meni kechir. Oyoqqa tursam, albatta pullaringni qaytarishga harakat qilaman. Sendek halol yigitni aldaganim uchun Xudoyimning o'zi meni jazoladi. O'sha paytda rostdan juda og'ir ahvolga tushib qolganman. Bilasanmi? Men uchun eng og'ir, eng katta yo'qotish nima bo'ldi? Chorasizlikdan dadam o'z qo'llari bilan ko'targan uyni sotish bo'ldi. Hozir o'zimni o'nglab oldim. Moliyaviy ahvolim yaxshi. Bularni hammasiga dadamni duolari bilan, to'g'ri maslahatlari bilan erishdim. Seni kechirishga kelsak, manzilingni yozib qoldir. Dadam bilan bir ko'rganib boramiz. Rahmat. Rahmat. Men telegramingga lokatsiyamni tashab qo'yaman. Dada, siz menga har doim kechirimli bo'lgin degansiz. Balki uni yomonligi seni o'zgarishingga sabab bo'lgandir. Doim o'sha yo'qotgan pullaringni 1000 barobar qilib to'latdi. Har doim yomonlikka yaxshilik bilan javob ber. Hammasini hisob kitobi borligini mana ko'rib turibsan. Mana to'g'ri aytasiz. Har doim baxtingizga sog' bo'ling. Boringiz yetishdi, dada. Sizi deb bo'ldi. Ishingizga harom aralashtirdingiz. Qayerdagi qizlar bilan o'ralashib yurdingiz. Oxiri ular ham sizni chuchurib ketdi. Ha, nima? Sen oppoqmisan? Sani aybing yo'qmi? Akangni norozi qilib uyini 80 ming dollarga sotib olganing, yana qolgan 20 ming dollarini bermaganingni qanday baholash mumkin? O'z akamni aldadim. Lekin o'sha paytda
Meni siz to'xtatib qolishingiz kerak edi. U paytda seni to'xtatib bo'lmas edi. Akangni pulga muhtojligidan sen foydalanding. Osmondan tushgan meros, suv tekin, ega chiqib olmaysizmi? Ya akam jiyanim ko'chada qolmaydi, ijarada turadi. Degan ham senmiding? Seni mana shu ochko'zliging Xudoyimga ham xush kelmadi. Mana endi jabrini tortib o'tiribsan. Sizni qiliqlaringizchi? U hisobga o'tmaydimi? Agar o'shanda sen o'sha qog'ozdan bo'lgan pullarga emas, eringa sal e'tiborliroq bo'lganingda edi, men ham bu ishlarni qilmagan bo'lardim. Ey Xudoyim, nega ko'zlarimni kech ochding? O'z jigarlarimga xiyonat qilib, xatoliklarga yo'l qo'ydim. Oxiri meni kasodga uchradim. Bobur, Anora, uydamisizlar? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Hajiy, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Qani kelinglar. Gap bilan bu eshitmay ham qopmiz aka, uzr. Qani. O'tiringlar. Qani ilohim, tinchlik, tana sog'lig, xotirjamlikni bersin, ishingizni rivojlantirsin. Nima gap singlim? Akajon, meni kechiring. Ko'zlarim ko'r ekan. Sizni aldaganim, ko'nglingizni og'ritganim uchun Alloh meni jazoladi. Mana do'konlarimni sotib, qarzlarimdan qutuldim. O'z jigarlarimni haqqiga xiyonat qilgan. Men notavonni kechiring akajon. Singlim, o'zingni bos. Senga nima bo'ldi o'zi? Uyingizni firibgarlik yo'li bilan olganim uchun ishlarim ortaga keta boshladi. Mana oxir oqibat hamma narsamdan ajradim aka. Hamma muammoni yechimi bor singlim. Siqilma. Men bugun atayin sendan xabar olgani keldim singlim. Aslida siz emas. Men sizni ko'rgani boshim kerak edi. Singlingiz odamgarchilikdan chiqdi. O'z jigarlarini yo'qlamay qo'ydi. Pulim ko'payganidan bozor tusharimni ham bilmay qolibman. Hatto o'z oilamni unutib qo'yibman. Ismoiljon. Jiyanim. Sen ham meni kechir. Vaqtida seni taklifingni o'ylab ko'rib, hovlingni o'zingga qaytarishim kerak edi. Maylanma, siqilma. Uy joyida turibdi. Hozir hammasi yaxshi. Endi bizni bu uyga muhtojlik joyimiz yo'q. Hammasi yaxshi, amma. Endi ikkala uylar bir-bir uylarni ayblamay, amaliy ishga o'tsak. Domlani olib keling. O'tganlarni haqqiga duo qilib, Qur'on tilovat o'qitib, qolaversa shu mahalladagi haligi kam ta'minlangan oilalarni, yetim yesirlardan xabar olib, ularga ham bir qo'lingizdan kelgancha yordam beringlar. Ba'zan shunaqa ishlarni qilmaganliklar uchun ham ishingizni orqaga tortgan. Singlim, Boburjon. Bizi Ismoil bilan sizlarga hech ham ginayu nadomatimiz yo'q. Xudo xohlasa, ishlarni yana boshidan boshlasanglar, bundan ham yaxshi bo'lib ketasizlar. Aka, nima bo'lganda ham yoshingiz bizdan ulug'. Ko'pni ko'rgansiz, bizdan ko'ra o'quvlisiz. Shu ishimiz orqaga ketgani uchun bir-birimizni ayblab o'tiribmiz-u,
saxiylik haqida hech ham o'ylamayapmiz aka. Xudo xohlasa, hammasini siz aytgandek qilib ihson qilamiz. Undan keyin hamma ishni boshidan boshlaymiz. Ana bu boshqa gap. Qani Anora singlim, sen endi osh harakatini boshla. Ko'z yoshlaring art. Hammasi o'tib ketadi. Ko'z yoshing bilan yer ko'karmaydi. Endi bo'ladigan ishlar rejasini tuzaylik. To'g'ri aytasiz, akajon. Voy, men bo'lmasa bir oshga harakat qiling. Ismoiljon, sen borib kelin bilan jiyanlarni olib kelgin. Bugun bir hammamiz bir dasturxonda o'tirib, bir didorimizga to'yib olaylik-a. Barakalla. Baraka. Shu ishlarni deb mehr oqibatimiz ham ko'tarilib ketibdi. Xo'p bo'ladi, ammajon. Bo'lmasa men borib jiyanlaringiz bilan kelinizni olib keling. Mayli, shuni qiloqaga bir osh qo'rlik qilamiz-a.